Hem hüner ve hem sanat güzel ve muntazam terilgan. Xalq uchun shahkorlik zinati. Arzon plastiki pushlar qimmatbaho filizlarga shakl beradi. Bu jarayon kuradagi 800 darajali haroratni ko'rganda o'ta yupqa yasalib har bir ko'ruvchi diqqatini o'ziga tortadi. Zargarlik otalaridan qolgan bir kasb. Hozir esa Afg'oniston oltin bozori yarimini bosib olgan, ammo nomi nishonsiz. Ko'pchilik Afg'oniston oti bilan oltinni sotib olishmaydi, chunki ular ishonchsiz. Dizayner ham dorim xodimo, gullar vataniy mukammal xodimo. O'zimizga dizaynerimiz ham bor. Vatani gullarni o'zimiz dizayn qilamiz. Misrda masraf qiladilar. Turkiy lokitlarning aksariyat dizayni o'sha yoqdan bizga keladi. Do'kondorlar biz ishlab chiqaradiganimizni hammasi biladi. Biz sotamiz, ammo do'kondorlar Turkiy yo vatani deb sotsa, unga ular mas'ul. Afg'onistonning ajoyib oltin bozori. Nozuk tillolardan tutib, tosh ko'zi to'ldirgan og'ir oltinlar. Oltinni yoqtirmasangiz ham, bir marta bu bozorga kelishingiz mumkin. Pul erkaklardan va toqish ayollardan. Xonimlar bugun tilloga qiziqishlariga sabab, ular uchun bu naqd sarmoya hisoblanadi. Eri yaxshi ko'rgan ayolga tillo sotib olib beradi. Afg'onistonda oltin korxonalari ko'payishi bilan tashqaridan olib kelish mezoni yilida qarib 1 ton kamaygan. Bojxonalardagi murakkablik qochoq shaklda oltin olib kelish mezonini ko'paytirgan. Sariq bu oltin mashhurligi doimiy mushtariylar va bozorni tezlashtirgan.